Gap isboti bilan deganda, sizlar uchun endi massajli kreslomizni основа sini olib keldik. Professionalli massajli kreslomizni 8 ta roliki bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, to'rttasi bo'yindan полный umurtqagacha massaj qiladi. To'rttasi dumg'izi qismini massaj qiladi. Основа lari haqiqiy metalldan, yupqa metall или taxtadan emas, hamda e'tibor berasizlar, основа ni o'zi 50-60 kilo emas, bizada 80 kilo основа ni o'zi. Shunga alohida e'tibor berib o'tib ketasizlar. Ana endi Qazi mahalladagi do'konimizga bemalol tashrif buyurib, buni o'zingiz sifatini, metallarini, roliklarini hammasini ko'rasizlar. Ana undan keyin xotirjam xarid qilish imkoniyatiga egasizlar. Ayres to'g'ri tanlov.